O'zbek kinoindustriyasida ko'plab rollar ijro etgan mahoratli aktrisa Dilnoza Kubayeva o'z boshidan o'tgan kechinmalarini so'zlab berdi. Rahmatli turmush o'rtog'im tadbirkorlik bilan shug'ullanganlar, boladek beg'ubor, yaxshi inson bo'lganlar, Kelganda kelin filmidagi rolimni ko'rib meni yoqtirib qolgan ekanlar. O'sha vaqtda ich-ichimdan shu qiz meni rafiqam bo'lsa-da degan kechinma tuyg'u o'tgan ekan. Keyinchalik o'sha vaqtda ichimdan o'tgan tuyg'u ijobat bo'lgan deb xotirlab yurardilar. Mendan dastxat olish bahonasida teatrga kelganlardan so'ng tanishib qolganmiz. Turmush o'rtog'im og'ir xastalikka chalingan paytlari oila a'zolarim yonimda bo'la olmay qolishdi. Deyarli yolg'iz qolib ketdim. Mashina haydashni bilmayman, taksida ketaman. Ko'zoynakda bo'lsam ham haydovchilar tanib qolib savolga tutishadi. O'sha mahal yuragimga hech narsa sig'masdi, chunki turmush o'rtog'im o'lim to'shagida yotibdi. Shunaqa kunlar bo'ldiki, oddigina tabassum qilishga qiynalardim. Chaqaloqim haqida turli tuhmatlar, bo'lmagan gaplar. Shunday vaziyatlarda baxtli kunlarning qadriga yetar ekansan, deydi aktrisa. Birinchi muhabbatim ham, balki so'nggi muhabbatim ham rahmatli jufti halolimdir. Turmush o'rtog'im juda ham oddiy, xokisor, halol odam edilar. Har xil mishmishlar chiqqan, ammo u gaplar shunchaki mishmish bo'lgan xolos. Jufti halolimni roziligi uchun erimga bergan ahdimga sodiq qoldim. Shu sababli 2 yil umuman ijoddan ketdim. Ularni norozi qilib bir narsaga erishishim mumkin emas edi. Xo'jayinim 30 yoshdan oshganda olamdan o'tdilar. Ular mendan minnatdor bo'lib, rozi bo'lib, senga tarbiya bergan onangga rahmat dedilar. Bu gap men uchun butun umrga tatiydi. Shuning uchun o'g'limning ham oldida vijdonim pok. Uning ko'ziga bemalol qaray olaman. Unga ham barchasini ochiq-oydin aytaman. Hammasi uchun roziman. Yaxshiyam sabrli bo'lgan ekanman. Yaxshiyam qanaqa kun bo'lsa ham chidagan ekanman. Yaxshiyam kasbimni tashla deganlarida vaqtida tashlagan ekanman. Mana yana ishlab ketdim. U insonni juda ham izozladim. Xuddi yosh boladek. Kezi kelganda imzikli bolamni onamga tashlab, ular bilan birga kasalxonada ham qolganman. Bularning barchasi Alloh tomonidan berilgan sinov ekanligiga tan berdim. Hayotim esa davom etmoqda, deydi Dilnoza Kubayeva.